Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga ko'rsatadigan narsamiz, bugun aynan kunimiz aytib ketadi 21-may 2026. Mana bu kanalimiz yangi bo'lyapti. Bu joyimizga yetib kelibdi. Mana bu yerni ko'rishingiz mumkin. Mana ishlayotgan insonlarni ko'rishingiz mumkin mana. Mana shu insonlar qilyapti. Do'stlar, ular xohlasa tez kunlarda bitib qolsa ajoyib. Yangilik sizlarga atay ilindik. Do'stlar, men bir narsaga qiziqdim. Mana uni tagida nima bor deb o'ylaysizlar? Qaranglar mana. Shular qolib ketar ekan. Shu kanal tagida qolib ketar ekan. Mana qora qog'ozdan bor ekan. Mana bunday narsa. Bu nima foydasi bor? Kim biladi, biladigan odam bo'lsa yozib yuboringlar. Men tushunmadim lekin nimaligini. Shu yil o'yini bitirmasak yomon.